Assalomu alaykum. Men Dates Defender. Xurmalarni tarqatib, sizni energiyaga to'ldiraman. Ro'za tutish name faqat ovqat yemay yurish emas. Bu yurakni poklash, sabrni o'rganish demak. Ramazon menga sabrni o'rgatyapti. Agar ochlikni yenga olsam, hey, har qanday qiyinchilikni ham yengaman. Yomon odatlar meni har kuni chaqiradi. Vasvasalar meni tortadi, lekin men yo'q deyman. Bo'lishish kamaytirmaydi. Aksincha, yuragimni kattalashtiradi. Mehr bu haqiqiy boylik. Hamma uxlayotgan paytda men Alloh bilan gaplashaman. Namozda qalbim tinchlanadi. Bizda super kuch yo'q. Lekin Ramazon Bizni haqiqiy qahramonga aylantiradi. Like bosing va obuna bo'ling. Ramazon qahramonlari bilan har bir kuningizni maroqli va foydali qiling.